Allohimga shukr. Endi qo'lingizni ham bir ko'rsating. Orqaga kelmasdi umuman. Allohimga shukr. Tepalarga. Allohim. Mana qo'l bilan pastdi. Allohimga shukr. Rahmat doktor. Qani endi o'sha narsalarni bir tushuntirib bersangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Men Baliqchi mahallasidaman. Ismim Gulzoda. Men bir yildan oldin insult bo'lgandim. O'ng tomonim yaxshi ishlamay qoldi. Shu qo'l oyog'im umuman qimillatolmasdim. Yotib qoldim, yurolmasdim. Shunda Allohimga shukr, mana Alloh nasib qilib shu Jamshid ukamga ro'para qildi. Ming qatla shukr, mana hozir 5-kun, bugun 5-kun. Mana qo'llarim o'sha bemalol orqaga borib keladi. Oyoqlarim ham Xudoyimga shukr bemalol. Endi bemalol emas, lekin ozgina qolibdi-da, ozgina qolibdi. Yuryapman, Allohga shukr. Allohimga shukr, mana shu Jamshid ukamga ming rahmat. Allohning o'zi nur yog'sin, sizga ishlaringiz rivojini bersin. Kelinglar, mana davosini olinglar. Allohimga shukr, hammaga sog'lik tilayman. Allohimga behisob beadad shukronalar bo'lsin. Allohim shunaqa mehribon zot. O'sha g'oyibidan yetkazib, mana qisqa kunlarning ichida sizga shunaqa yaxshi natijalar beribdi. Alloh bundan ham xayrlisini berib, oldingida yoshligingizdek sog'ayib ketishda Allohning madadkor bo'lsin. Chunki Allohning va'dasi shu afzalini so'raylar, eng zo'rini so'raylar deyilgan. O'shaning uchun mana afzalini so'raymiz. Allohga oson. Allohimga behisob beadad shukronalar bo'lsin. Allohumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika va li azimi sultonik. Behisob beadad shukronalar bo'lsin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga salovat salomlar bo'lsin. Allohimga behisob beadad shukronalar bo'lgan holatda yana ham shifoyi komil, shifoyi aloat aytgan bo'lsin. Amin, amin. Sallallahu alayhi ve halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn bi rahmetike erhamer rahimin. Allohu akbar, Allohu akbar. Siz ham sog' bo'ling. Mana kelganlar qatorida mana qancha odamlarga Alloh taolo shunaqa shifoyi komil bergan. Siz ham shular qatorida g'oyibidan yetkazib, qancha kasalxonalarda, qancha dunyoyimizda shunaqa kasallar bor. Shularga Alloh o'zi shifosini bersin, shifoyi komil bersin. Siz ham sog'ayib keting. Ko'rmaganday bo'lib, behisob beadad shukronalar bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Salomat bo'ling. Xursand bo'lganimdan bugun shukrona namoz